Barçangizge, assalamu aleyküm dostlar. Sizler bilen men Cahangir Usmanov. Dostlar, bugün ushbu derslik videomuzda sizlerge YouTube kanalını başka ijtimoiy tarmoqlarını qanaq qilib bog'lashni ko'rsatib o'taman. Ushbu kanalda ijtimoiy tarmoqlarını qanaq qilib YouTube kanalimizga boshqarish va uning foydasi qayerdan qo'yiladi va qanaqangi bizga qulayliklari bor. Bularni ko'rsatib berishga harakat qilaman. Xo'p, misol uchun birinchi navbatda sizga hozir o'sha u qayerda ko'rinadi, ya'ni boshqa odam ijtimoiy tarmoqlaringizni ko'rib, siz YouTube kanalingiz orqali ijtimoiy tarmoqlaringizga o'tishi va ijtimoiy tarmoqlardan ham sizni kuzatib borishi mumkin. Masalan, Oybek Qosimov deb yozib, mana bu yerga yozib, o'sha Oybek Qosimov kanaliga kiradigan bo'lsangiz, mana ko'rgan bo'lsangiz, mana bu yerda mana Oybek Qosimovning ijtimoiy tarmoqlari va hattoki o'zining boshqa YouTube kanalini ham qo'ygan mana. Shaxsiy rivojlanish vlogim debdi va Facebook sahifam, Odnoklassnik sahifam, Instagram sahifam va rus tilidagi kanalim YouTube'dagi. Ko'rayapsizmi, mana bu narsalarni ham qo'ygan bu yerga. Xo'p, xuddi shu tarzda biz ham qo'yishga harakat qilamiz hozir. Xo'p, buning uchun biz kanalimizga o'tamiz. Xo'p, kanalga o'tganimizda mana do'stlar, mana bu kanalimiz. Agarda siz telefon orqali kiradigan bo'lsangiz, o'sha albatta telefon orqali kirsangiz, Yandex browser yoki bo'lmasa Google Chrome, Chrome orqali kirishingiz kerak bo'ladi yoki Opera menu, ya'ni browser bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu YouTube'ning yonboshida mana ko'rgan bo'lsangiz, 3ta chiziq bor. Telefonda bo'lsa mana shu yerdan chiqadi, kanalim degan joyi. Agar telefonda bo'lmaydigan bo'lsangiz, hozir menki kompyuterda mana bu kanalim degan joyga kirdim va kanalni o'zallashtir degan joy bor mana ko'rgan bo'lsangiz. O'sha yerga bosamiz. Bu yerdan biz kanalimizning ona yuzining nastroykalarini, sozlamalarini to'g'irlashimiz mumkin. Xo'p, masalan, bu yerda haqqinda qismiga o'tamiz. Mana kanal haqidagi qismi. Kanal, ya'ni kanalingizdagi o'sha kanalni oxirida bo'ladi, bilasizmi? Men Jahongir Usmonov bu kanalda shunaqangi videolar qo'yaman degan joy. O'sha yer tagiga kelganimizda mana men bu yerda bog'landilar, ya'ni o'sha tarmoqlar desa ham bo'laveradi. O'sha yerga bir marta bosganimizda mana bizga boshqa bir ekran ochdi mana. 5 tagacha ijtimoiy tarmoqlarni bog'lashimiz mumkin biz YouTube kanalimizga. 5 tagacha ruxsat beradi eng ko'pi bilan. Xo'p, bu yerda mana ekla, ya'ni qo'sh degan joyi va mana o'zi plus chiqib turibdi. O'sha yerga bir marta bosganimizda mana bu yerda o'sha bog'lamoqchi bo'lgan ijtimoiy tarmoqning nomini va uning linkini so'raydi bizdan. Ko'rasizmi? Xo'p, men mana hozir bu yerga birinchi navbatda Instagramni bog'layman bu yerga. Uning uchun o'zim Instagram profilimga kelaman mana. Instagram profilini profilimdan mana bu kirgan vaqti profilda mana browser orqali kirganingizda mana bu yerdan link chiqadi sizga, qarang. instagram.com/jahongirusmonov, ya'ni mening Instagramdagi nomim. Mana buni shu turishda kopyalab olamiz, ko'chirib. Va mana bu yerda URL, ya'ni link degan joyiga ko'chirib olgan linkimizni yopishtirdik, mana qo'ydik. Bu yerga esa nomini yozishimiz mumkin. Masalan, Instagram sahifam deymiz. Instagram sahifam. Masalan, buni bo'ldi deganimizda mana ko'rganingizni ko'rasizmi, Instagram sahifam deydi. Buni misol qilib ko'rsatish uchun mana bu yerdan boshqa ekran orqali YouTube'ga kelaman va YouTube'dan da kanal. Ya'ni kimdir YouTube kanalingizga kirganda mana ko'rasizmi, mana bu yerda mana Instagram sahifam chiqdi. Xuddi mana shu yerga endi biz boshqa tarmoqlarni ham qo'yamiz hozir mana. Bu yerga kelganimizda endi Instagram sahifam ustiga kelganingizda mana bu burchakda qalamcha bor mana qalam. O'shanga bir marta bosganimizda yana o'sha eski sahifani ochadi bizga va bu yerdan yana qo'sh deymiz. Hammasini ochib qo'yamiz, hozir 3ta. Xo'p, endi Facebook sahifamizni olib kelamiz mana. Facebookda ham xuddi shunaqangi kopyalab degan joyga qo'yamiz va bu yerga esa Facebook sahifam deb yozdik. Xo'p, pastga tushamiz. Pastiga esa VKontakti olib kelamiz. VKontakti mana buni ko'chirib olib. Ha, yo'q, noto'g'ri. Bu yerga nomini yozish kerak edi.
Bu yergesi ve kontakt sahifam yazdık ve örülüsünü ham yani linkini ham yazdık. Xo'p, endi yana nima qoldi? Instagram qo'ydik. Hozircha shu 3 ta. 3 alasini qo'ydim mana. Endi buni saqlanib qilaman bu yerdan. Mana saqlanib qilganimda ko'rganingizdek mana hammasi kelib chiqdi mana. 3 ta. Bu yerga Odnoklassnik, Telegram, boshqa-boshqalarni ham qo'yishingiz mumkin. Bu o'zingiz xohishingizga qarab qilasiz. Xohlasangiz YouTube, boshqa bir YouTube kanalingizni ham qo'yishingiz mumkin. Xo'p, sizning kanalingizga kirgan odam, hozir mana bu sahifamni yangilaylik. Mana ko'rasizmi, 3 ta chiqdi bu yerda. Sizning kanalingizga kirgan odam siz bilan aloqaga chiqish uchun masalan Instagram sahifangizga bormoqchi bo'lsa, sizga nimadir yozmoqchi bo'lsa, Instagramga bir bosadi va sizni mana profilingizga yo'llantiradi, chiqaradi mana. Kelib, sizga xabar yozib, siz bilan bemalol bog'lanishi mumkin bo'ladi. Va xuddi shunday Instagram sahifangizda ham YouTube kanalingizga yuborishingiz mumkin odamlar. Masalan, do'stlar, hammangizni internetdan pul topish va daromad qilish YouTube kanalimga taklif qilaman. Jahongir Usmonov kanalim nomi. Obuna bo'lishni unutmang debman va mana bu yerga YouTube kanalimdagi linkni qo'yganman mana. Bu ustiga bir bosib odam meni YouTube kanalimga kelishi mumkin. Ya'ni siz bular bilan o'sha obunachilarni, odamlarni o'zingiz kanalingizga, o'zingiz kanalingizdan ijtimoiy tarmoqlarga yo'llashingiz va odamni o'zingizni kanallaringiz ichida ko'proq tutishni va obunachilaringizni ko'paytirish, qiziqishini orttirish kabi ko'p foydali taraflarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, ko'rganingizdek mana juda ham oson ushbu tarmoqlarda YouTube kanalingizga bog'lab qo'yishingiz maslahat beraman, juda ham yaxshi foydasi bor va xuddi shunday har bir ijtimoiy tarmoqda o'zingizni YouTube kanalingizni reklama qiling va YouTube kanalingizni linkini qo'yib keting. O'sha hamma ijtimoiy tarmoqlaringizda YouTube kanalingiz linki bo'lsin. O'sha odamlar sizning kanalingizni qayerdan topishni bilmay qolmasin. Oson topib kelsin. Aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Ushbu videoni shu yergacha tomosha qilganlar uchun hammangizga kattakon rahmat deb qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling azizlar.